Malibu 2 mana mana shunaqa primer fara deyiladimi? O'lgan odamlar bitta narsaga tayyor turinglar. Azgincha vaqt o'tgandan keyin to'rimiz yonmay qoladi. Buni sababini sizlarga ko'rsatib o'tmoqchiman. Nima sababdan bunaqa bo'ladi? Xo'sh, mana mana bu yerda suv kirgan. Lekin aytishingiz mumkin, qanaq qilib iminni shu joyga kirishi mumkin? Oke, deyishingiz mumkin. Mana shu savolga javob qidiryapman. Qanaq qilib? Buni paka topmadim, to'g'risini aytaman. Bu yerda korroziya bo'lgan, bu yerda hech qanaqa diod yo'q. Bu korroziya bo'lganidan keyin bu protsessor, mana protsessor ochib berdim-da. Mana shu protsessor tormozga alohida komanda chiqarib beradi. Nima ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, darush ketgan, birinchi oyoq tepadagi yurib kelib tranzistor bazasiga kiryapti, baza ochib beradi, tok chiqarib beradi, minus upravleniye yog'i o'sha tormoz yoqib beradi. Nima sababdan kuyadi, men ham bilmayman, lekin bu obязательно bitta bo'ladi. Qo'yganingizdan keyin obязательно bo'ladigan narsa. Qisqasi buni to'xtatish ilojini men bilmayman. Mo'sh spetsialni qanaqadir ichida odamchilar bo'lsa kerak, chiqib turib suv quyib qaytib kirib ketadigan, endi bilmayman, ular ini qatdi. Qisqasi mana shunaqa muammo bo'lib turadi o'kela. Uni jazosi shu ochib turib remont qilinadi, xudo xolasa keyin boshqa bunaqa muammo bo'lmaydi. Kimga LED faralar bo'yicha xizmat kerak bo'lsa telefon qo'rasizlar.